Keyin Juda chiroyli. hammamiz har baloni aytaveramiz, bilib bilmay, tanib tanimay. Ko'chada chiroyli kiyinganga o'xshab turgani bilan odamni uyini ko'rsang, iching og'riydi, bola chaqasini ko'rsang, iching og'riydi. Dil ozori, biz hammamiz bir birimizni talaveramiz. Faqat Allohga ma'lum, bizga har narsa ma'lum bo'lolmaydi. Bir biriga ozor beraveradi, taxmin qilib ham, voy, anavi andaqa qilyapti, ana andaqa deyapti deymiz. Bir birimizni faqat talab, dil ozorlik qilib o'tamiz. Shuning uchun hech kimga hech narsa ma'lum emas. Vallohu alam, o'zi biladi. Ne ma'lum, noma'lum, kimga jannat, kimga do'zax, ne ma'lum, ne ma'lum, noma'lum, kimga rahmon, kimga rahim, ne ma'lum.